Bo'ladi. Og'izlaringiz kuymaydi issiq narsa olib yurganlaringizda va to'kilib ketmaydi. Плотно yopiladi полностью. Свет im sal xiralik qilyapti. Ko'rasizlarmi? Boshladim. Boksimni yig'ishni ko'rasizlar. Mana. To'rtta chiroyli qizlar menga подарка ga yig'ib bering deyishdi. Boks shu uchun hammasiga bittadan rezinka, заколка, va har bittasiga shunaqa chiroyli bo'lgan rezinkalardan ham solaman. Mana qaranglar. Va qizlarimizni chiroyli bo'lib yuzlari tiniq chiroyli bo'lib yurishlari uchun har bittasiga mana shunaqa chiroyli maskalarimizdan ham solaman. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Mana shunaqa chiroyli boksimiz tayyor bo'ldi. Ko'ringlar, ichida rezinka mana va shunaqa chiroyli paketlari bilan tayyor bo'ldi. Paketlarni qaranglar, qanaqa chiroyli. Прозрачный, hozir modniy paketlarni upakovkalarimiz bilan qilib beramiz. Mana. Ichiga xohlagan narsalaringizni soldirsalaringiz bo'ladi. Bu boksimizni yig'dirgan qizlar bo'lsa, o'zini narxlarini aytishdi, o'sha narxlari bo'yicha to'g'irlab berdik. Mana shu boksimiz bizada 100 mingga tushdi. Подаркалari, paketlari bilan birga.